assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, butun ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari, ana bu haftaning seshanba kuni, bugun 17 sentyabr 2024 yil, biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridamiz. Asilbek ukamizni qo'y fermalariga kelganmiz, akalar o'sha langar qishlog'iga kelganmiz. Xudo xohlasa akalar, bugungi syomkamizda faqat sovliqlar bor, 300ga yaqin sovliq qo'ylari bor. Tojikistondagi, Qirg'izistondagi va Afg'oniston sovliqlari bor. Agar hamma nima deydi, zotdan bor. Qanaqangiz zot O'zbekistondan kelgan bo'lsa, hammasidan bor. Ular chiroyli syomka qilib beramiz, like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Eng asosiy puli yengil akalar. Puli ancha Afg'ondagi ham, Arashan Edilboydagi ham, Tojikistondagi ham arzon qilib beramiz. Xudo xohlasa. Alaykum assalom. Asli yaxshimisiz? Rahmat. Tuzimisiz? Hammasi sog'liqmi bugun? Yana qo'ylarmi? Hammasi sog'liq aka. Videoda o'tkazmay ko'rsatdim. Hamma sortdan bor aka. Hammasidan bor. Rashid, zo'rlari ham. Puli yengil qo'yasizmi axir? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa holatiga qarab aka. Holatiga qarab. Birinchi martaga Qirg'izistondagimi bular? Qirg'iz aka bular. Qirg'izistondagi. Nechta soni, necha oylik, nechinchisiga bo'g'oz, qanaqa? Ikkita aka buni soni. Ha. Tish buzmaganidan tortib 6 yoshgacha bor. Qo'zisidan 3-chi qoringacha aka bu. 1-chi qoringa tug'ilgandan 3-chi qoringachasi bor. Shunaqa aka. Soni 33 ta. Qochganmi bular? Qo'chqor yurgan, bir qator qo'chqor qo'shib yuboradi aka. Qo'chqor yurgan. Dalani qo'yigan hammasi. Hammasi dalani qo'yadi. Dalani bitta yemlanmagan. Dalani qo'yadi bular. Boladan ajrab o'sha qochib qolgan qo'ylar et olishni boshladilar jonivorlar. 2 tish, 4 tish, 6 tish qo'ylar ekan xullas akalar. Kelaverasiz. Sog'lom hammasi, yeb ichishiga garantiya. 15 kun aka. 15 kun garantiya beriladi. Hatto 10 kun emas, 15 kun. Qo'ylar et olib qopti akalar. Qancha deymiz bularni? Asilbek 33 tasini Qirg'izistondagini. Buni aka 3 200 000 dan qilib beramiz. 32. 32 dan bir joyga kelib beramiz. 3 200 000 so'mdan kami bor. Kami bor. Ha? 32 dan agar kami bor ekan. Bo'ladigani qancha bo'ladi? Bo'ladiganini aytavering. Hoja aka, qo'yimiz serob, dangal-dangal narxini aytaveraman. 3 milliondan buni beraman. 3 milliondan. 3 million so'mdan bir joyga beraman. Dastlabki mayrasini olishsa aka, o't beraman, kattasigacha qo'shilib qoladi aka. Ha, bitta ikkitalab olsa, ha? Ikkitalab olsa masalan yaxshigacha ichidan qo'shiladi aka. Ha. Yani kichkinalarini aka 2 700 000ga ham chiqarib beraman, qo'ylarim bor aka. 5 tagacha chiqarib beraman. 5 tagacha 20 metrdan chiqarib beraman. 20 metrdan chiqarib beraman ichini. Ha. Kattalariga qancha qo'shiladi? Yaxshi tanlab olsa, yoshini kattasini olsa. Hozir aka kattasini olsa 3 300 000dan tanlab olishaveradi aka. 3 300 000dan. Hammasini olsa 3 milliondan. Hammasini olsa 3 milliondan xayriga o'tib beraman. Xayriga o'tib beriladi. Ana agar sog'ligiga garantiya. Dastavkasi o'pti bo'lsa O'zbekiston libo joyiga olib beriladi akalar. Hamma joyiga akalar dastavkasi bepul. Qo'chqor yurgan ekan, endi qochib qolgan bo'lsa ham. Aka, qorin tashlagan. Yelin. Qorin tashlab qo'ygan. Endi bir qator qo'shib yuborishaveradi. 100%ga berdimiz bu qo'yda. To'g'ri. Endi qochadigan mahal endi bo'ldi. Mana avgust sentyabrda qo'chqor qo'shiladi. Qo'shib qo'ysangiz bo'laveradi akalar, mavsum hozir. Gap yo'q. Kelaverasiz akalar, tushib beriladi. Xayriga o'taman deyapti, tushadi. Kelib ustida savdolashib olaverasiz, xudo xohlasa. Kelolmaydigan uzoqdagi akalarimiz, hoji bo'lamiz, tog'alarimizga videolarni bo'yini o'lchab, hamma yog'ini ma'lumot berishadi, telefon qilib kelishasizlar xullas akalar. Keyingi savollar akalar. Soni 20 dona ekan bular. Bularga qaraganda semiz ham katta ekan bular. Ha, eti ham bor, jussasi ham sal kattaroq. Jussasi ham, keyin yoshi ham ko'p shekilli buni ichida. Yoshi ham serob. Qanaqa yoshi bularni? Bular va tish buzmagandan tortib 3-chi qoringacha. 1-chi qorindan 3-chi qoringacha bitta ham. 1-chi qorindan 3-chi qoringacha. Qochib qolgan ko'pi tug'ay deb qolibdi, mana bitta ikkitasi o'zi yaqin. Qorin tashlagan, ko'p qorin tashlab yubordi bularni. O'shancha et olganda. Sovliq qochsa sraz et oladi. Bular hamma ko'p yelin tashlab qolibdi akalar, yana o'sha gap. Hammasi bo'g'ozi bo'lmaydi, qo'chqor qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Faqat qo'chqor qo'shib qo'yishaveradi. Biz qo'chqor qo'ysa 2 soatda bilinadi, qochgan qo'ysizmagan. 20 dona, ha? 20 ta, bitta komplekt. Qancha bu? 4 milliondan qilib beramiz, hoja aka buni. 4 milliondan. 4 milliondan. Kam bormi? Bular ham dangal gapiraman, 3 800 000dan qilib beraman, hoja aka. 38dan. 38dan bir joyga beramiz. 3 800 000 so'mdan akalar bir joyga ekan bular ham. 20 ta. Tanlab olishga bularni ham kelishinglar akalar, yoshini. Holatiga qarab kelishamiz. Tish buzmaganini olaman, yoki tug'ishga yaqinni olaman siz, holatiga qarab. Bular hozirgilardan ancha eti baland akalar, dumbasi ham. Jussasida ham, sortida ham rangsasi bor baribir. Go'sht yog'iga pishsangiz to'g'ri kelaveradi. Katta qo'ylar ekan. Endi hozirgilar suyagi shunaqa, lekin to'ladi, ular suyagi to'lib bo'libdi. 3 800 000 so'mdan dastlabkasi bilan ketadi. Tanlab olishga ham 1 200 000 aqa baqa bo'ladi akalar. Holatiga qarab. Mana tomon so'rlar juda katta ekan mana. Mana so'rlar. Kattangi kallalari ham chiroyli ekan, qo'chqorga o'xshaydi.
Hammasi sog'liq qochib qolgan. Agar pashti qochganda o'zi bilinib turibdi. Bular yeta olishni boshladi. Bo'g'oz xudo xolasa. Keyingi sog'liqlar akalar. Ulardan ham katta ekan. Nechta soni bundan? Bu soni 25 ta. 25 ta. 25 ta eng gigantlari. Eng kattalari bular. Juda katta sog'liq ekan. Bular 2 yashardan. Ular-a? Ha, 2 yashardan shular. Akalar bular hozir ikkala chiqqan sog'liqda ham ikkalasini qo'ysangiz ham bular ketmaydi. Vash katta ekan. Lekin videoda ajratib bo'lmaydi. Hammasi bir xil ko'rinaveradi. Qo'ylar ham o'shin baquvat qo'ylar. 100 kiloga yaqin shekilli. Mollaringiz-a? Messi ham katta qo'ydi. Juda katta sog'liqlar. Akalar hazlagan emas ular. 20 tadanmi ham? Bu 25 ta. 25 ta. Qanaqa yoshlari? Yoshi 2 yashardan 6 yashargacha. Birinchi qorindan 3-chi qoringacha. Buni baras ekan, quloqlari ham siniq ekan. Birinchi qorindan 3-chi qoringacha. Birinchi qoringa 3-chi qoringacha. Mana bu ham juda katta ekan. Buni qarang. Jonivorlar. Qaysinisini ko'rsatayki, hammasi zo'r ekan. Eng asosisi juda sog'lom qo'ylar ekan. Qochganmi ular ham? Qochgan hayot aka. Qochgan, ha? Bular o'zi mana qarang-da, o'zi ko'pi bilinib qolgan, mana shu qo'ylar ham. Arqalari ham. Qorindashavorgan qo'ylar. Mana qo'ylarni ham qarang. Qanchadan deysiz bularni, Asilbek? Bular 4 million 800 dan qilib beraman. 4 million 800. Bir joy 25 tani olgan odamga 4 million 800 mingdan beraman. Mana ikkala farqini ko'ryapsizmi? Qo'yda ham farq emas, narxida ham farq yo'q. Har xil, hali videoda chiqaveradi. 2.5 millionga ham sariq qo'yimiz bor. Qo'y bilan qo'yda farqi bor. Tushunmadim sal. 4 million 800 emas, chi? Yo'lida qilaylik. Bo'pti 46 dan, ularga 200 mingdan tushib beraman, hayot aka. 4 million 600 dan. 4 million 600 dan bir joy beramiz. 4 million 600 ming so'mdan ikkala bir joy berdi. Tanlov olsa qanchadan bo'ladi? Tanlov olsa holatiga qarab kelishamiz. 4.5 dan qilsak bo'lmaydimi hammasini to'ppa-to'g'ri? Hisobga to'g'rilab qo'yib 4.5 dan 25 tani beramiz o'tdi. 4.5 milliondan ha? 4.5 million so'mdan beramiz hayot aka. 4.5 milliondan 25 tasini olganga ikkala ketdi mana. Telefon qilsa hammasini olaman degan odamga yana o'tib beraman. Yana kami bor. Yana kami bor. Qo'yma, yana katta bo'ylar. Bo'ylari 90 ga yaqin bo'lsa kerak ularni bo'yi menimcha. O'lcha berishaveradi, telefon qilsangiz tashlab berishadi yana. Meni gapimga ishonib 90 dan chiqadi deb zakaz beraveradi, men o'lcha berishadi. O'sha atrofida chiqib qoladi xudo xolasa. 25 ta 4 million 500 ming so'mdan optimga yana o'tib beradigan joyi bor, dastavgasi bilan ketaveradi mana. Kashtallardan so'raganlarga kelgan kashtallari zo'rlardan ketdi mana jonivor. Mana chiroyli kashtallar. Bular ham yeti zo'r ekan akalar bularda ham. Nechta soni buni? Buni soni 45 ta hayot aka. 45 bosh. 45 ta ko'pi yelni tashlab bo'lgan bu qo'yda. Dahshat ekan-a bular ham. Tojikistonmi bular? Bular tojikniki. Toza kashtalar. Yoshi qanaqa bularda? Xo'p, bular 4 yashar, 6 yashar qo'y. 4 yashar, 6 yashar. 4 yashar, 6 yashar hammasini aka tishini ochib oladigan odamga bitta-bitta aka erimga ko'rsatib beramiz. Hammasini, ha? Ana qo'ylar, dalani qo'ygan. O'zi yelini sog'ib bo'lgan qo'yda. Yelini tashlab bo'lgan uni qo'ylar. Ey, qochmagan bo'lsa bunaqa eta olmaydi. Bu dalani qo'y. Bitta bolalisi bor. Bonusiga. Bitta yana bolasi ham bor ekan. Qo'chqarim bola? Sog'liq uni bolasi. Bolasi sog'liq. Bolasi sog'liq. Qancha deymiz buni, Asilbek? Hadaga men 4.5 dan beraman. 4 million 500 dan. 4 million 500 mingdan 2.5 millionga ham qora sog'lig'im bor. Ha. Bu qo'y bilan bu qo'ydan ancha farqi bor oman. Bu qo'ydan ham olib kelib berganman. Bu 5-6tasini tikkani qoldi, kelishlariga terib chiroyli qilib berishadi bolalar. Ha, dalani qo'yligi bilan. Dalani qo'yi. O'sha qolganiga terishdi-yu, bunga ulgishdi. Qo'lni terib chiqdilarmi qolganini ham? Mana desa, terib chiqishibdi. Aytaga mana, mana uni ham ko'ring-da. Dahshat, ha? Mana qo'yilgan. O'zi qo'ylar qiynagim kelmayapti. O'zi ko'p yelini sovorgan qo'ylardi. Qo'ylar aytibdi o'zi, quloqlari ham zo'r ekan-da, garbonoslari ham. Yoshi ham ko'p ekan buni. Sifatiga akil e'tibor beramiz. Qancha bo'lishini aytaing, Asilbek buni ham. 4 million 300 mingdan qilib beraman, hayot aka. 43 dan, ha? 43 dan mayrasini olishsa 38 dan chiqarib beraman. Ichidan, ha? Ha, 3 million 800 mingdan. Bu qo'ylar qani? O'ta kuchlilari ham bor ichida, hayot aka. 3 million 800 dan maydasini chiqarib berishar ekan. Optimga 4 million 300 ming so'mdan tanlab olishga kelishasizlar akalar. Holatiga qarab kelishamiz. 45 ta ham bor ekan. 2 yasharlar, ha, mashlar 2 yashar. Mashlar 2 yashar. Katta sog'liqlar, akalar chakana sog'liq emas. Zo'rini boqamadigan odamni qo'yi. Bozorda bundan arzon desa, agar bozorda bunday qo'y qo'ylar chiqmaydi. Kamdan kam bitta ikkita chiqadi, o'shanda ham 5 million, 5.5 million sotilib ko'ryapmiz-ku. O'zi bunday aftiga qaraysa, o'zi qo'y qanaqalik bilinib turibdi hayot aka. Qo'yda tushungan odam bitta oladi buni. Gap yo'q, akala mana. Layti bosib yaqinlarga tashlab qo'yamiz. Tojikistonni kashtanidan kattasini olaman deganlar jo'natamiz. Kelinglar aka, ming marta gapirganda kelib ko'rganga yetmaydi baribir. Bu boshqa narsa вообще bular. Hurmatli odamlar, keyingisi 10 dona
Öte zorudan var ekan. Mol bo'lmay edi shu ural hayotaki. Ha, uncha buzoqdan ketdi. 6 oylik buzoqdan ketdi ekan bu qarang. Jonivor kallalari ham sukudirdi balondan keladi o'zi ham. Uni ham qarang. Ko'k ham zo'r ekan, ha, ko'k. Ko'k ham zo'r. Mana qo'y. Ko'k juni axsonlab qopdi, oyog'iga toshmash kirib qo'ygan deyman. Kirib qolib shimonga deyuradi bizni qo'ylar. Hali oqsonlarni ham tashib qo'ydi. Otiyog'iga bir narsa kirib qolgan shekilli. Hayotaki mana qo'y tug'adi bor vaqt. Mana. Ha, yelinni qizarib ketdi jonivor, ha. Rosa to'lib turibdi. Jo'k boshqa degan bular. Gigantlar, mana qo'ydi uzuni 1 metrdan uzun. Qancha qaytdi-ki bular? Bular Qirg'izdan o'tgan. Tojida ham qoni bor bularda. Qo'yda qarayman, gibrid qo'yda bu. Gibrid. Gibridlar. Haqiqiy gibrid ekan haqiqatan. Katta bo'lib ketgan ekan-da. Katta bo'lib ketgan. Mana qo'yda qarayman, qon taqtib qopdi usti. Bir kishi bemalol osh tamlab yeb ko'radi. Qancha bu 10tasi? 10 tani hayot aka bo'lar aka 5.5 milliondan beraman. 5.5 milliondan. Kilo olsa ham 120 kilo atrofida qo'ylar. Mana yana 100 kilo olsa. 90 kilo olay buni. 5.5 dan deyapsizmi? 5.5 dan bo'pti men shu 10 ta o'zi bitta. Odamni qo'y. Buni tug'ilgan yaqin tug'ilgan qancha qilib o'zini? Hashim bilan mana shu balantroq qo'yim bor. Kelishamiz, ha, hashimlar ichi balantroq. Yakkalab olsa. Ha, yakkalab olsa. Ko'kni qancha berasiz? Ko'kni optimdan ham beraveramiz. Buni kelasi katta ekanda o'zi, ha? Mana bular mana qo'y o'zi ichida eng baquvvatlari. Jonivorlar. Uni qarang. Qaytaqa yugurtirmay, yugurtirmay tug'adi bu bugun erta. 5.5 dan bo'lishimi? 5.5 dan telefon qilsang, xayriga o'tib beraman, hayot aka. Xayriga o'tib beriladi. U kashtani ham uning vashi zo'r. 5.5 million so'mdan kelar, xayriga o'tib beriladi. 100 kilolik, 100 kilodan oshiq qo'ylar mana. Yaqinlarga jo'natamiz. Katta sog'liqlar mana. Velikandan so'ragan, bunaqa o'zi to'lab olibdi jonivor. Buni qo'y haqida dumbas tikki ekan. Ana ekstrayer akalar. Gibridlar mana qo'ylarni ham gibrid. Birodarlar mana afg'onlardan so'raganlarga afg'on toza afg'onlar ichida bitta gibrid bor ekan mana oqa. Lekin udor ekanda mana shu oqaga mana. Bular shu afg'on qoni bormi oqda ham? Oqda ham afg'onning qoni bor. Qolganlar toza afg'on, ha? Kashtanchi. Hayot aka? Ha. Mana qo'ylar bor. Qirg'izdan olingan bu qo'y. Ha. Qirg'izda afg'on, bu qirg'izda ko'paytirilgan mana. Metkasigacha o'zi. Endi bu afg'on endi Qirg'izistonda yurgan ekan-da, afg'onda mana. Hozir bunaqa 3 ta borda, keyin mana qo'yda ham o'sha qirg'izniki, keyin uni qo'yam. E'tibor ekan-da, xullas. Mana ular 100 talik Afg'onistonning o'ziniki. Mana qo'ylar. Ha. Mana hozir men Ahmad berishsa 100 olib qo'yibdi mana, mana ular mana. Bu qo'ylar 100 taliksi. Bular qanaqa yoshlari? Buni 4 ishga beraman. Bir 4 ta chiqsa 6 chiqadi. Ular hammasi to'r yashar. Hammasi to'r yashar. Kashtan ham gibrid shekilli kashtan. Kashtan ham zo'r. Kashtan ham o'zi gibrid ekan ham. Gibrid ana undan olganman. Afg'ondan o'tgan u. Qirg'izdan o'tmagan qo'y. Qancha endi bularning narxi? Hayotaga bularni 6.5 milliondan qo'yganman. Qo'y necha sonda dedi bu yerda? 20 ta. Sog'liq hammasi. Hammasi sog'liq 20 ta soni. Qo'chqorini ham mana unga 25 ming dollarlik qo'chqor qo'shilgan. Avvalo 100% bo'g'ozga bermaymanku, bir qator qo'shib yuborishadi qo'chqor. Yana kira. Ha, 3 ta semiz Qirg'izistondan o'tgan, yaxshi boqilgan ekan, qolganlari ariqroqlari dalani qo'y ekan. 6 milliondan. Ya 6 milliondan kamayib ketadi hayot aka. O'zi ancha raqot bilan keladi. Qancha deyapsiz hozir? 6.5 milliondan. 6 dan bo'lmaydimi bir joyga? Yo'q, 6 milliondan bu Dağ o'p ketdi. Buni ham qarang, sevetin. Mana ular 100 taliklar mana. Mana ular qarang. Jonivorlar. Tishini ham ko'rsatib bering. 4 tish ekan, ha, jonivor. 4 yashar mana. 4 tish ekan. 2 ta qo'y tish turibdi yonida. Bo'ldi, bo'ldi. Talla olsa qanchadan bular endi? Talla olsa holatiga qarab kelishamiz. Kichkinasini 4 ta 5 million 200 mingdan chiqarib beraman. 5 million 200 minggacha. Bu qo'yni ham ko'ringda. Ariqroq ekan. Masalan, Pokistonni berdi. Egas. Ariqroq ekan. Ha, uzun ekan, juda katta qo'y ekan. Qo'yni qarang mana, rangi hamma yo'g'i. Mana tishi. O, qo'chqorchi bu. Qo'chqor hozir mana shuni mana buni ichlar ichiga qo'shib qo'ydim, o'zim qo'chqorim. Buni hozir yana 2 ta bor. Uchtasini bitta syomka qilamiz, hozir sherlarni chiqarib berishadi buni. Vallohi. Bu bo'lish 6.5 mi bularda? 6 million 200 mingdan qilib beraman, hayot aka. Bitta joyga ketsa. 6 million 200 dan. Afg'on so'raganlar jo'natib qo'ysa. Ammo oldidan kelishamiz. Buni o'sha qo'ylar bo'yi. Pasini 5 million 200 mingdan chiqarib beraman.
Kattalarni kelishinglar. Ha, kattani o'zi pastiga ham o'tib beryapman, o'zini yaxshi pul o'tib berilyapti. Chiqar desa o'zi 4 tan 5 ta chiqarib beradi. Dollar aytilmayapti ham. O'zi 800 ming dollar bo'lib ketyapti ular. Prosta yo'nalishiga o'zi ham qimmatda ularda. Hayot aka, za orsa narx qo'ymayapman menga o'zi. Shunga qo'yilyapti. Iloji boricha kelishtirib, kelgan narxiga qarab qo'yilyapti buni. Bo'ldi. 6.5 milliondan bir joyga bo'lsa, o'tib 6 million 200 dedingizmi? 6 million 200 mingdan. 6 million 200 mingdan. 6 milliondan beraman. Daniyaliga bitta odam shunday olaman desa, hammasini faqat. Oxir taqalgan narxi, ha? 6 milliondan taqalgan narxi. Qo'yuq yuz yo'g'iga. Qo'yuq yuz yo'g'i hammasini. 20 ta soni. Ketdi akalar. Mana chakana katta. Bizning avg'on zo'rini boqaman deganini qo'yib bas. Yaqinda jo'natib qo'yamiz, akalar. Akalar mana qo'chqorlarga qaranglar, shu belgandan ekan. Bo'ylari qanaqa bular aslibi? 1 metrdan. 1 metrdan. Yoshchi bularda. Yoshi 4 yashar. 4 yashardan. Uchovi ham yoshi 1 xil. Uchalasi ham 4 yashar. Uchovi ham 1 xil. Ana akalar belgan. Kilosi qanaqa bularda? Kilosini o'lchaganim yo'q to'g'risi. Mana shu o'zi kelgan qo'ylar ichiga qo'shib o'rayapman. Shularda, ya? Ha, mana shularda. Shulardan qochyapti, qochmagani. Qochmagani mana shundan qochyapti. Endi atta qo'chqor bundan ham kuchli. Mana qo'chqorning qo'rqmoqligini qarang bular. Qancha deysiz uchalasini? Uchovini hayot aka bir joyiga 10 milliondan beraman. 10 milliondan. 10 million so'mdan beriladi. Buni qarang, aga qo'yli, ekranga sig'maydi. Ashini solmasa balandroq. Munosiya? Ha, narxi balandroq. O'zini olsa. O'zini olsa kelishamiz. Uni o'zi 850 dollar, 800 dollar jazman savdosi bo'lib turibdi. Buni ya? 6 ariqqa. 6 ariqqa. Shu Farg'ona viloyati tashlab 6 ariq tumaniga. Mana. Kela. 10 milliondan taqalgan, ha? 10 milliondan taqalgani uchun telefon qilsin, qiziqishda o'tib beraman. Ekovini alohida savdo qilishsa o'tib beraman. O'tib berasiz. Naringa ham qo'shiladi. Naringa qo'shilar ekan akalar. Telefon qilib olsam mana katta qo'chqorlardan qo'yib yuboray, shu yerdan jonivorlar. Velikandan so'raganlar mana. Qo'chqor zo'ri kerak bo'lsa qo'yga qo'shgani. 130 kilo, 35 kilodan chiqsa kerak meni fikrimcha. Yoki 140 kilo chiqar. Lekin 120 kilodan aniq oshiqda bular. Yo, bular tepa-tepa, ammo eti ham bo'sh hali. Solod ichida yuribdi. Solod ichida yurganda. Nomer qaysini qo'yamiz? 99lik. 282 282 25 25 25 25. Asha nomer xolos, ashinga telefon qilish kerak. Telefon qilasiz. Ha, akalar, shu yerda. Har qanaqa qo'y bor. 1 million 700 1 million 800 mingga qo'chqor qo'zilarim ham bor. Ha. Hozir bir 40 tacha bor. Kerak bo'lsa 200 ta olib kelib beraman yana. Undan ham bor. Buni ham keti bor, hayot aka. Buni ham keti bor, ha. 150 ta keti bor buni. Gap yo'q. Telefon qilish kerak. Telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Asl beyda har doim yil 12 oy qo'y uzilmaydi. Sog' bo'linglar, akalar, ko'rishamiz.